Hammaga salom. Endi 3-qismi. Ikkinchi qismda o'zidan o'zi telefonim o'chib qoldi. Endi men bilmayman, nimaga o'chib qoldi. Shunga video to'xtab qoldi. Kecha bo'lib qolibdi qarasam. Xullas, akam ukondan hali beri chiqmayman deb turib oldi. Izmurudni oldingizmi? Qo'lida izmurud turibdi. Musa men Va 21 ta temirim bor. Suraymi aka men? Bilmasam. Va sразу men temir броня yasashga o'taman. Temir броня? Temirlarni ishlatib tashlamang. Touch aka. Kabir aka. Uni oy, uni bor-ku. Destroy. Uni qanday qilardi? Nechinchi siydaligini qayerdan bilardi? Mapga tushasan, mana. Yo'q, uni shu yurganingizda mobilda sidni ko'rsatib turadi. Sidni ko'rsatib turadi. Koordinatami? Ha, koordinat. Uni u yangi versiyada bor. Yondirgalka Bu bor ikkida menda. bor. Menda yondirgalka bor. Menda esa 4 ta diamond. To'xtanglar. Diamond. Nima topdimmi? Aka bitta izmurudum bor, 21 ta temirim bor. Da oldik. Endi bizga meni qo'limda paqir bor, keyin bizga bitta lava ko'li va bitta Yana bitta izmurud. Uy, akam bedrukni sindirib tashladi shekilli. Sindirdingiz ham? Oldinga yuribdimi? Oyoq orqagami? Oldinga. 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 Dir. Redstone yaqinlarida diamond bo'ladi. Bo'ladi, bilaman. To'g'rimi aka? Kovla. Yana redstone chiqdi. Uyda gilam yeyotgan paytim. Yana bitta redstone topdim aka. Yo'q. Yo'lga qarash kerak. Xullas, men cho'lni topishim kerak. Aka, tez chiqing. Nima qilasan? Men bedrockka aylanib yuribman boshim qotib. O'zi o'sha yerda turing, men oldimga yetib bo'lmasa tepaga boraman. Oldingizga nimaga borishim kerak? Alloh topamiz birgalar. Xullas, Maqsadimiz oxirgi. Men aytyapman-ku, templni ichidan qidiramiz. Qolsang o'zi tepaga boraman. O'tib ketyapman. Lekin o'zi olib chiqib berasiz. Nega bermaysiz? Obunachilarim, aka, oldingizga tushim uchun nima kerak bo'ladi? Taqirli suv. Suvki? Yo'q. Uchun bir ana yoqda orqaroqda sal suv ko'ruvdim, o'sha yoqqa qarab ketaman. Butun boshli temir kirkani sindiraman hozir. Temir? Izmuruddan nima yasasa bo'ladi? Hech nima. Nima foydasi bor? Qishloqlarga so'rsa bo'ladi. Yaxshi nima borku? Qishloqlarga narsalar sotsangiz, oxirlarida uni beradi. Diamondlar ham berib qoladi. Yo'q. Tepa qiling. To'xtang. Tushunmayman. Bunaqa qilmanglar-chi. Yo'q. Babir aka, men aytib qo'yaman. Aka o'rgatdi. Biz haqqoniy o'ynashimiz kerak. Haqqoniy o'ynasang qo'qing ham chiqmaydi. Haqqoniy o'ynaymiz do'stlar. Give qilmaymiz. Iya. O'zing chesni o'ynash kerak. Shuni. Chetda yoqsiz, keyin videoni to'xtatib qo'yaman aka. Nima edi anavi? Suv yo'qmi qaranglarchi, obunachilar? Suv yo'q bo'lsa kerak. Shuncha yerda bitta ham suv bo'lmasa. Invalidga menda. Mana aytdimmi, haqqoniy o'ynash kerak. Nima? Hozir kirkam sanadi meni. Ana ingir. Nechinchi kun? So'kinmang, so'kinmang, so'kinmang. 8 marta aylanib yana o'sha joyga qaytib kelib qolibman. 991 marta aylanib. Hozir suv olib kelaydi. Oldingizga batir turib. Olmos anaqa qilishimiz kerak, olmos. Men nima qilishim? Men olmos topish uchun men suv qidiryapman. Nega, nega? Ey! Ozroq tepaga chiqamizmi? What are you nigga? Unaqa demayapman. Neck hurt deyapman. Ya'ni bo'yin og'rishi deyapman. Nimadir kovladim men. Ana endi eshitdim. Neck, neck, neck hurts. Neck hurts. Neck hurts. Neck, neck, neck hurts. Neck hurt, neck hurt. Neck Sen tez ayt. Neck hurt. Nick Hearts'ni Plants vs Zombies musiqasidan qilingchi. Nigger, nigger, nigger. Nick Hearts. Temir topdim. Nick, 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 Nick. Chicken nugget. Chicken nugget. Ay! Chicken Jonim nugget. meni temirlarim. Meni jonlarim, temirlarim nega Pigga. Pigga. O'sha uchinchi anavi kitobdi nima edi? O'sha ikkinchi, hozir uchinchi anavi temir kirgan desam. Uchinchi Uchinchi. ketyapman oldingizga. Suv bilan. U ana keldim, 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 keldim. Suv bilan kel. Keldim, keldim. Hozir tushaman. Tepa qilib yuborsam bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. Tepa qilmang. Chetda o'chiring. Chet o'chig'im endi o'zi. Invalid. Chat. Yaxshi ham aka o'ynamayapsiz. Dulla. Kabir aka bizga qo'shilmaysiz. No! Ay, yo'lib ketdim. Ehtiyot bo'ling, suv quydim. Hammasi o'chirib yubordim. Men qayerdaligimni bilyapsam. Men bloklarni orasidagi yuruvchi maxluqman. Va a a a a. Zaryadkam kam qoldi. 60% narsa qanday shunchalik tez zaryadkasi tugaydi? Videoni boshlagandan beri qanday shunchalik tez zaryadkasi tugadi? Zaryadga qo'y, muammo. Type Aka, Samsung qayerda- bormi? Samsungda. Bor. Asadbek aka qayerdasiz? Bloklar orasidaman. Bloklar orasi. Voy, voy. Sog' qo'l urishimga. Voy voy. Urishimga sog' qo'l. O'zi qurilgan bloklar bor. Shashka. Yo'q, shashka qilaman. Qayerda o'tirgan bo'lasiz? Da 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 hay qilaman. To'xta, mana chiqyapman oldingga. Qimirlamay tur bacha. Tepada. Ya, ya. Qanday Dami bo'ladi? Full. Zo'r bo'ladi. Ketdi ishlar. Ketdik. Shu yoqqa chiqish kerak. Ha, chiqasan. Mana Mana. bu bizni olyapman. Suv bilan chiqing, iltimos. O, chiqib ketdim quvg'ada. Va men уже uchinchi temir kirka yasayman. Va temir bolta ham yasayman. Sovqotdagi i Qo'y joyiga. Siz qo'ying, men emas. Sendan oldin iflos. Sizdagi qanday qo'yaman? Sen odam emas ekansan. Fakil qani? Qoch! Urvordim. Uzr. Ketdik. Kaka. O'sha yoqqa. Fakil qo'ying chetga. Shunaqasi ko'l. Polni kovlab ketamiz. Ketdik. Polni. Siz Qachonki olmos chiqquncha kovlab ketishda davom etaveramiz. Menda fakil yo'q. Menda bor, yuraver. Xavotir olma bacha. Qo'rqin. Kechqurundan qo'ysang, kechqurun joyingga sepib qo'yasan. Qo'rqma. O'zi hech nima yo'q. O, menda loy chiqdi. Demak, olmasam chiqibdi. Sen chiqding? Endi shu faqat temir bilan ko'mir bilan omadim kelyapti shekilli. Menga hozir faqat tosh kerak bo'ladi. Menga hozir ko'proq tosh kerak bo'ladi. Menimcha yer ko'p bu yerda. Oldizda juda ham ko'p narsalar bor ekan, cho'ta. Bag bo'lgan ekan. Bog'labdi. Ah, mashinamiz. Qo'rqmadim. Nimaga shu ko'rindim? Ajina. O! Keling, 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 keling. Ha. Nima bo'ldi? Va. Ko'p ekan yetmaganda. Vo. Vo. Endi diamond shu yerdan qazib ketamiz endi. I. Noutbuklar qani? Qani ha. Diamond! Yes, diamond, diamond, Maqsadinglar diamond. diamond olishmi? Men olaman, men olay, men olay. Axir men topdim kaka. Men oldim. He. Men topdim. Ne? Ikkita bo'lsa menga ham. Qoch, qoch, ikkinchisi menga. O'tmang, oling. Uchinchisi menga, to'rtinchisi bitta bo'lsa. Ikkita oling. To'rtinchisi. Bittasini oling. Mana men olaman buni. Ol bir. Qoch turing. Bittasini. Ikki, 3, 5 ta. Yana bitta bo'lsa. Bittasini ol. Yana bitta bo'lsa ya. Buni ham Oldingmi? qoching. Yo'q, hali olganim yo'q, qoching. Qoching. Aytdi qildik. Qoch! Avval qoch! Naqsh bola qilaman. Siz nima o'zingiz bilib? Stevie, nega Stevie? Wow! Izlash kavla. Hozir Kimga sig'may ketyapman. Bu nima olinmadi? Suvi oz ko'mib qo'yaman. Hozir qayerda suv? O'lachi chiqam. Suv qani? Meni Suvni bosdim-ku. Boshqa yo'q ekan. Voy be. 11 marta aytyapman, so'kinmang. O'yin qoidasi so'kinmaslik. O'zir qolmang yana. Ko'rdinglarmi do'stlar? Bizdan zo'r yo'qdan. Ha, 4-qism chiqadi. 4-qism chiqadi degan paytim zo'r narsani ko'rib qoldim. Xullas, 4-qism hozir chiqadi. Siz qaranglar. Hammaga xayr.